Normalde mi şöyle ki bu? Çılağın zor, 25. kvartalda joylaşken Infin Bank. Ve avtobus kaneçkemizden şu atrafımızda joylaşken. Uç bu joydan siz Toshkentni hamma kerakli joyga yetib olishingiz mumkin. Va qo'shimcha uyimizni atrofida joylashgan dam olish bog'imiz ham bor. U kanechkan orqasida joylashgan. Yonimizdagi qulaylikdan biri Havas supermarket. Qo'shimcha orientirimiz Nursaroy to'yxonasi. Shu Nursaroy to'yxonasidan o'ngga burilsangiz 100 metrdan keyin chap tarafda uyimiz joylashgan. Şu uyumuzun yan atrafında Dinov restoranı hem joylaşken. Qani ketdik biz shu qontaxtali yotoqxonamizga o'tamiz. Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar uchun bugun bizda ajoyib taklifimiz bor. Bugungi video obzorimiz Toshkentda joylashgan Chilonzor 25 kvartaldagi 10 sotkli uyimiz. Bu uyimizning lokatsiyasi ham juda qulay, chunki video davomida siz ko'rib borishingiz mumkin. Yon atrofimiz Havas, Infin Bank, parklarimiz bor. Undan tashqari bu yo'l yuzida bo'lib, birinchi liniyada Ipadrova O'rikzor bozoriga chiqishingiz mumkin. Ushbu yo'limiz orqali. Undan tashqari ko'rib o'tishingiz mumkin. Uyimiz oldi tarafi 4 sotuqdan iborat. Yashil hududlarimiz bor. Ahamiyat berishingiz mumkin. Uyimiz 3 etajdan iborat. Podval 1-chi va 2-chi qavat. Keling, batafsil uyimiz haqida hozir sizga aytib beramiz. Aytib o'tganimdek, uyimiz 3 qavatdan iborat. Bu asosiy darvozamiz. Darvozamiz avtomat tarzda ochiladi va yopiladi. Darvozamizdan uyimiz oxirigacha shu yopiq zonamiz bor. Bu darvozamizdan devorlarimizgacha 42 metr. Bundan tashqari hovlimizda ikkita binodan iborat. Asosiy binomiz o'ng qo'lda joylashgan. Uni o'rtasida yashil hududimiz butunlay daraxtlar bilan ekilgan. Keling endi hozir biz sizga uyimiz gasevoy domigini ko'rsatib beramiz. Gasevoy domimiz 2 qavatdan iborat bo'ladi, o'zini podvalga ega va asosiy turar joyimiz bor. Hamma qulaylikchiliklari gasevoy domimizda o'rnatilgan. Bu yerda televizordan tortib shu kir yuvish mashinasigacha o'rnatilgan. Mana bu turgan joyimiz, asosiy hovlimiz, zal. Undan keyin biz gasovoy domma oshxonasiga kiramiz. Oshxonamiz gaz plita, mikrovalnovka va boshqa qulaylik narsalarimiz o'rnatilgan. Isitish tizimlari, beta radiatorlarimiz qo'yilgan va bu gasovoy domimiz o'zini sanuziliga ega. Qani ko'rishingiz mumkin. Keling endi biz uyimizni asosiy binomizga o'tamiz. Bu binomiz 3 qavatli bo'lgan bilan, lekin buni shu fundamenti qo'shimcha yana 2 qavatga mo'ljallangan. Bu uyimiz siz faqatki turish uchun emas, balki o'zingiz uchun biznesga ham mo'ljallashingiz mumkin. Chunki bu xonadonimizning maydoni 800 kvadratdan ortiq. Keling, endi uyimizning ichini sizga ko'rsatib beraman. Bu turgan joyimiz bu hovlimiz. Hovlimizdan siz to'g'ri oshxonamizga o'tsangiz bo'ladi yoki koridorimizdan biz asosiy hovlimizga hozir kiramiz. Hovlimizni ko'rishingiz mumkin. Juda ham ajoyib stilda qurilgan. Pataloglari 8,5 metr baland.
yoritish uchun betta kodda 300 kiloli handel, galogen va qo'shimcha yoritishlarimiz o'rnatilgan. Holimizdan to'g'ri siz asosiy zalimizga o'tishingiz mumkin, balki o'ng tarafimizda yotoqxonamiz joylashgan, gashva yotoqxona va chap tarafimizda xon taxtali mehmonxonamiz ham bor. Aytib o'tganimdek, xonadonimiz butunlay jihozlangan, konditsionerdan tortib televizorlargacha bor va butunlay shu jihozlari bilan sotilmoqda. Qani ketdik biz shu xon taxtali ahamiyat bering, avalon konditsionerlarimiz ham o'rnatilgan. Bu mehmonxonamiz xon taxta bilan jihozlangan. Keling endi mehmonxonamizga marhamat. Mehmonxonam juda katta maydonga ega bo'lib, deti bir 90-100 kvadrat maydonini egallagan. Bu joyga 20 tadagi mo'ljallangan stol stullarimiz bor. Pataloglarimiz birinchi qavatda 4,5 metr. 65 diagonalli televizor ham o'rnatilgan. Undan tashqari asosiy bir qulaylik tarafimiz bu mehmonxonamizga biz to'g'ridan-to'g'ri ko'chadan ham kirsak bo'ladi. Hovlimizdan. Shuning uchun bu joyda bir tambur zona ham o'rnatilgan. Tambur hududimiz bor. Yani keling endi biz birinchi qavatda joylashgan yotoqxonamizga yo'l olamiz. Birinchi etajdagi umumiy sanuzelimiz. Keling endi ertam biz shu asosiy yotoqxonalarimizdan biriga o'tamiz. Bu yotoqxonamiz o'zini sanuzelga ega. Hamma mebellarimiz chetdan keltirilgan, sifatli Turkiya mebellari o'rnatilgan. Sanuzelimizni ko'rishingiz mumkin. Sanuzelimiz jakuzi bilan jihozlangan. Keling endi oshxonamizga yo'l olamiz. Oshxonamiz ham butunlay jihozlangan. Gaz plita, mikrovalnovka, mebel, xolodilniklarimiz bor. Bundan tashqari qo'shimcha televizor ham o'rnatilgan. Aytib o'tganimdek, kuxnyaga ikki taraflama kirsangiz bo'ladi. Asosiy koridorimizdan va shu aytib o'tganimdek holdan ham kirsa bo'ladi. Undan tashqari uy xonadonimizning qulay tarafi shundaki, bu joyda domofonlarimiz o'rnatilgan. Qani keling endi biz ikkinchi qavatimizga chiqamiz. Ikkinchi qavatimizga biz yong'oq daraxtidan ishlatilgan ajoyib lesensamizdan chiqamiz. Shuni aytib o'tmoqchimanki, ikkinchi qavatimiz 6 ta xonadan iborat. Ularning 4 tasi yotoqxona va ikkinchi qavatimizda 2 ta umumiy sanuzelimiz ham bor. Keling endi shu xonalarimizni bitta ko'rib chiqamiz. O'ng qo'limizda detkimiz joylashgan, chap qo'limizda esa asosiy bitta yotoqxonalarimizdan bittasi. Undan tashqari bitta sanuzelimiz ham joylashgan. Keling endi bu xonamiz tikuvchilikka mo'ljallangan xona. İkinci yotoqxonamiz. Keling endi ikinci qavatdagi boshqa yana ikkita xonamizni sizga ko'rsatib beraman. Bu xonalarimiz ham yotoqxonalarga mo'ljallangan, lekin deyarli jihozlanmagan.
Oxlan ki bu xonani siz yotoqxonaga mo'ljallashingiz mumkin. Bu xonamizni esa 2-chi qavatdagi bir mini zal ham qilishingiz mumkin. Shu 2-chi qavatdagi yana bitta umumiy sanuzelimiz vanna bilan jihozlangan. Qo'shimcha 2-chi qavatda siz yozgi balkonimizga ham chiqishingiz mumkin. Sokolni qavatimizga siz tashqaridan yoki ichkaridan ham kirishingiz mumkin. Qani ketdik, shuni bir ko'rib chiqamiz. Hozir turgan joyimiz bu sokolning qavatimiz. Sokolning qavatimiz maydoni 240 kvadrat bo'lib, balandligi 4 metr. Xohlangki siz bu joyga ko'chadan ham kirsangiz bo'ladi. Sokolning qavatimizda qo'shimcha oshxonamiz va o'zini sanuzeli bor. Yana sizga takrorlab o'tmoqchimanki, bu uyimiz Toshkent shahrida joylashgan, Izza mahallasi, ya'ni Chilonzor 25-kvartalda. Bu uyimiz 10 sotiqga ega, 800 kvadratli joyimiz. Buni narxi 820 ming dollar. Videolarimiz yoqgan bo'lsa, like bosing, obuna bo'lishni unutmang, fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Ko'rishguncha, xayr.